Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan kinolar olaman. Yer yuzida yagona qolgan odam filmining qolgan qismlarini YouTube ga joyladim. Lekin filmni blokka tiqib qo'ydi. Shunga filmning qolgan qismlarini Telegramga yuklashga harakat qilaman. Bu yangi sonimizda ujiz va fantasy bo'lgan janrdagi filmni tomosha qilamiz. Film nomini opisaniyada va kommentariyada yozib qoldiraman. Boshladik. Yosh qiz Jenna onasi bilan yaqinda sodir bo'lgan voqeani muhokama qilmoqda. Ma'lum bo'lishicha, Jenna shifokor aytgan psixologik dorilarni ichishni to'xtatgan. Ota-onasi va qiz tushlik qilishib turganda, qizga ota-onasining chapillashi va ovqat yeyishlari yoqmayapti. Bir muncha vaqtdan keyin ota-onasi qizni qanaqadir fermaga jo'natishmoqchi bo'lishadi. Tunda ota-onasi uxlagandan so'ng qiz ularning xonasiga kiradi va pullarni hammasini oladi. Qiz avtobusga bilet olish uchun kassaga boradi. Avtobusda qizni yana yon atrofdagi tovushlar bezovta qiladi va tovushlardan qutulish uchun naushnikni taqib oladi. Qiz qaysidir shaharning asanovkasida tushadi va bir internet kafega kiradi. U yerda qiz o'ziga tunab qolish uchun mehmonxona topadi va u yerga boradi. Tanlangan mehmonxonani mehribon keksa eri xotin Elis va Sem boshqaradi. Shu bilan birga qiz Gavin ismli yigit bilan tanishadi. Bola ham bu uyga tunab qolish uchun kelgan. Birozdan so'ng qiz o'z xonasida har xil tovushlar eshitadi va devor ichidan jirkanchli tarakan chiqadi. Kechki ovqatda ma'lum bo'lishicha, ayol Ellie butun umr hamshira bo'lib ishlagan. Erkak Sem esa usta bo'lgan. Yana bir tarakan pol tagidan sudralib chiqdi. Gavin bilan suhbatda qiz o'zining nevrologik kasalligi haqida gapiradi. Deyarli har qanday tovushga qiz to'qat qila olmaydi. Shuning uchun qiz har yerda naushnik bilan yuradi. Gavin qizni tushlikka taklif qiladi va ular kontaktini bir-birlariga berishadi. Tunda qiz dahshatli tush ko'radi. Gavin qiz oldiga kelganini, kimdir Gavinni boshiga qop kiydirganini va Semni nimagadir qizni razmerini o'lchaganini ko'rsatilmoqda. Ertasi kuni Jenna bola bilan uchrashish uchun kafega keladi, ammo bola kelmaydi. Tashqarida notanish odam qizni kuzatadi. Qiz u odamdan qo'rqib orqa eshikdan qochib ketadi. Xavotirga tushgan qizni ayol payqaydi va unga bog'da ishlashni taklif qiladi. Ayol shuningdek qizga o'simlik bo'lish odamdan ko'ra yaxshiroq ekanligini ta'kidlaydi va shu bilan birga o'zining egizaklaridan biri tug'ilib turganda vafot etganligini gapiradi. Jenna ham o'zini o'tmish haqida gapirishni boshlaydi. O'tmishida onasi uni qanaqadir firmaga oborgani haqida gapiradi. Aslida bu firma emas, ruhiy kasalxona bo'ladi. Ayol qizga qarab, kasalxonada davolashmaydi. Naborot, har xil dorilar berib kasal qilishadi deb gapiradi va ayol eri bilan qizni davolashini aytadi. Qiz yana 1-2 kun keksalar bilan yashashga qaror qiladi. Kechki payt qiz shitirlashlarini eshitadi. Qiz nimaligiga qiziqib, abo'yini ochib qaraydi va kimdir qo'lini ko'rib, qo'rqib ketadi. Ammo qiz u yerda kim borligiga qiziqib, devordagi yashirin eshiklarni ochadi va u yerda qurib ketgan tirik odamni ko'radi. Qiz Gavinga 911ga telefon qilib, politsiya chaqirishini so'raydi. Ammo shu vaqtda bu ayol bolaning telefonidan qiz bilan xabarlashadi. Jenna derazadan qaraganda xavotirga tushgan Semni ichkariga kirib turganini ko'radi va qiz bu keksalarni qotilligini sezadi. Ayol qizning xonasiga kirganda, qiz ayolni urib, hushidan ketkazadi. Jenna qochish yo'lini qidiradi va qanaqadir xonaga kirib qoladi. U xonada yana qurib ketgan 10 ta mumiyaga aylangan odamlarni ko'radi. Keksa eri xotin qizni ushlab oladi va qizga uxlatadigan ukol qiladi. Qiz o'ziga keladi. Bundan xursand bo'lgan ayol qizga qarab, bundan bu yog'iga qo'rquvlar va tashvishlar bo'lmasligini aytadi. Ayol uyidagi har bir mehmonga maxsus kapelnitsa orqali tinchlantirib ularga g'amxo'rlik qiladi. Bundan tashqari har bir mehmonlarning ko'zi va quloqlarini tikib qo'yadi. Hattoki ayol o'z qizining erini qarshilik qilganda uni o'ldirishga to'g'ri kelgan. Qizini va nevaralarini shu uyning bir burchagiga tiqib qo'ygan. Bu keksalarning uyi mehmonxona bog'iga aylangan. Shuning uchun Gavin qiz bilan uchrashuvga kafega bormagan. U ham shu bog'da taxtalar orasida yotibdi. Qizning razmerini ham bekorga o'lchamagan ekan. Qizni qatl etish jarayonida ularning uyiga kafedagi qizni kuzatgan odam keladi va bola va qiz haqida so'raydi. Ma'lum bo'lishicha, bu odam Gavinning otasi ekan. Erkak va Ellie gaplashib turganda, orqasidan Sem kelib o'sha odamni urib o'ldiradi. Shu paytda qiz bir amallab derazadan qochishga muvaffaq bo'ladi. Ammo mashinaga o'tirib qochmoqchi bo'lganida qocha olmaydi va iloji yo'qligidan orqa o'rindiq tagiga berkinib oladi.
ular Gevinning otasini mashinaga o'tkazishadi. Er-xotin o'zlarini xavfsizligini o'ylab, Gevinning otasini avariya bo'lib o'ldiga chiqarish uchun baland qoyadan tashlab yuborishadi. Shu bilan birga qiz ham ketadi. Biroq omadi kelgan qiz tirik qoladi. Keyinchalik filmda qiz yigitiga o'z joniga qasd qilishga ko'ndiradi va yigiti o'z joniga qasd qiladi. Yigiti o'z joniga qasd qilganidan so'ng qizning vijdoni qiynalmoqda. Va bu dunyoda tinchlik topa olmay, qiz keksa eri xotinining oldiga qaytib borishga qaror qiladi va ixtiyoriy ravishda mehmonlar bog'iga qo'shiladi. Shu joyda film tugaydi. O'zingizni ehtiyot qiling. Ko'rishguncha.